Xo'p, hurmatli do'stlar, biz bugun yana Leon avtosaloniga keldik. Bu yer aytishlaricha вообще arzon narxda Gentra katta bo'lgan mashinasini. Nurik aka, batafsil ma'lumotlarni bersangiz. Hamma uchun assalomu alaykum. Xo'sh, Gentrani tiniqrog'ini so'raganlar uchun 2023-yilda ishlab chiqargan Gentra avtomashinamiz keldi. Bu avtomashinamizga barcha ishlar qo'yilgan. Американка faralar, yumshoq balonlar, круговой тонировка shinlar mavjud. Qo'ldagi bo'ylar, солнцезащита lar, туннель датчик, мегар pultlari o'rnatib qo'yilgan mashinamizga. Глянцевый стойка lar, mashinamiz salon qismi gal holatda, pol, polik, xo'sh, mashinamiz yana elegant plus variantdan laminatsiyalar ham даже qilib qo'yilgan bu avtomashinamizga. Bu avtomashinamizga yana audio sistemasi ham qattiq расход qilib qo'yilgan. Xo'sh, mashinamizga усилитель lar qilingan. Ko'rishlaringiz mumkin. Qilingan ekan, mana metan gazlari ham bor. Metan gaz ballonlar bor aka. Ultra faralar qilingan. Xullas, Gentraga nimaiki ish qilish kerak bo'lsa, barcha ishlar qilib qo'yilgan bu avtomashinamizda. Bu avtomashinamiz oldi kecha kunduzda 14 ming dollar, 13,5 ming dollar topishlaringiz mumkin bozordan yoki boshqa avtosalonlardan. Sizlar Leon avtosalonidan 12 900 dollarga shu Gentrani xarid qilishingiz mumkin. Naqd Ikki pulga, narxda. Ha, naqd pulga xarid qilaman deganlar uchun. Xo'sh, bu avtomashinamizni kreditga xarid qilmoqchi bo'lganlar uchun atigi 1000 dollar boshlang'ich to'lov evaziga kelib, kreditga ham xarid qilishlaringiz mumkin. Ko'rib turishlaringiz mumkin. Nurik akamiz zo'r super aksiya qilib Gaplading og'am seni alakatdi. Ko'p pul bilan qancha malakatdi. Instada stories. Aka, shu mashinani mexanikasidan so'raganlar uchun mexanikasini 500 dollar boshlang'ich to'lov bilan kelib, mexanikasini ham qilishlari mumkin. O'sha mashinani naqd pulga ko'chada turibdi mashinamiz. Bitta bu emas, barcha mashinalar, barcha xil turdagi mashinalardan bor. Xo'sh, 500 dollar, 1000 dollar boshlang'ich to'lovlar bilan kelib ham Gentra, Cobalt avtomashinalarini xarid qilishlari mumkin Leon avtosalonida. Barchalaringizni Leon avtosalonida kutib qolamiz. Orttiramiz Qozonov istasak oldiramiz. Bilish eslaringizdan chiqmasin. Undan tashqari mana ko'rishlaringiz mumkin. Tracker, Malibu avtomashinalari ham bor, Trackerlar ham bor. Bularni ham 500 dollar, 1000 dollar, 1,5 dollarlar bilan chiqartirib beradilar. To'g'rimi, Nurik aka? Ha, shunaqa. Hammalaringizni shu Leon avtosaloniga kutib qolamiz. Batafsil ma'lumot uchun pastdagi nomerlarga telefon qilaveringlar. Zo'r chiroyli narxlar kelishtirib beramiz. Hammalaringizga rahmat.